Keçergen mene keçer. Йо-йо, апачан. Исминиз неме? Ситора. Ситора. Сызда орақ қоймейм, апачан. Йо, Сатурды сөмкен бар. Шынча өз бір өзі үйге бар дама омақ шейді, ман шешіксі ек. Келі, ұтыр бала қолей. Брос. Соям бурекем, да, утро. Сухотом из защиты утка звала нас. О, нама булда, кем данки черным сором молчится. Кеш, унге караб, агер макулбусы, демек и кинчик охрамон уйге барамыз. Кели, утри. Хош, бияқи нуман сиздан эшитаман. Нималар бўлди? Ким ранжитиб қўйдингиз? Аслида жуда кўп кишини хафа қиламан. Нимага? Кўп кишини хафа қиламан, ҳали ёшсиз-у. Йўқ, мен ўзим характерим оғирроқ. Билмадим. Демак, ўзгартиришингиз керак ўзингиз, агар оғир бўлса, энди баъзан келажакда бунақа характер билан одам қийналади-да, бирос. Тўғри, тўғри. Sizga qanaqa aytishni ham bilmayapman. Chunki ustozimni xafa qilganman, juda qattiq. To'g'ri, boshqa insonlarni, onamni ham xafa qilganman, dadamni ham, akamni, singillarimni, ular ham endi u boshqa mavzu, chunki o'zim uzrim so'raganman, onamdan doim xafa qilsam kechiring meni deb yig'lab. O'zim o'rgili, onalar juda ham kechirimli. Esimda yo'q, nima uchun so'rayapsan deydilar. Lekin ustozimdan kechirim so'ra olmadim. O'zlariga borib, ustoz, meni kechiring, yoshlik qilib qo'ydim. Urinib ko'rmadingizmi shu mavzuda gaplashib ko'rishga o'zlariga? Uzr so'rasam, balki kechirardilar, lekin g'ururim yo'l qo'ymadimmi? Haligacha qaysidir ma'noda o'sha bo'lgan ko'ngilsizlikda o'zimni haq deb hisoblayman. Bilmadim. Yoshman, ustoz baribir. Necha yosh kattalar, farzandli. Nima desam? Sog'liklariga yomon ta'sir qiladigan ish qilib qo'yganman. Birinchi kursga o'qishga kirdim. Qishloq Jaydari qizi. Ko'cha ko'rmagan. Toshkentga keldim. Hamma narsadan nolayverish ham bo'lmaydi. Xudoga shukur, o'zim kuchim bilan o'qishlarga kirdim. Ustozlarim maqtashdi. O'sha hozir xafa qilgan o'qituvchim ham ko'p ta'kidlardilar. Sanda talant bor. Lekin shu Sani xudoni urib qo'ygan joyi ham bor sani deganlar. Juda yomon ta'sir qilgan boshda. Aytmaganlar sababini. Haligacha ham aytmaydilar. O'zing topib olasan deb. Bilmayman, dangasaligimmi? Xarakter jihatdanmi? Bilmadim. U gap aytgan boshqa ustozim. Ularni ham xafa qilganman. Institutga kirdim, ko'pchilikni xafa qildim. Chunki uyimdan uzoqlashdim. Bu yoqda hech kim yaqinim yo'q. O'zimni himoya qilishga tushdim-da. Kimdir menga boshqa ko'z bilan qarasa, oddiyroq ko'z bilan qarashadi kursdoshlarim orasida masalan. O'shalarga ham qo'pol gapirib, e'tibor tortish xohlardim. Balki aktrisa bo'lganim uchunmi, shu sohani tanlaganim uchunmi, ko'p e'tibor menga bo'lishini xohladim. Ustozlar ham mana haqimda gapirsa, kursdoshlarim ham orada bo'lsa ham gapirib ketsa derdim. Balki xudbinlikdir bu. Hozir unchalik emas, lekin birinchi kursda shunaqa edim. Aynan hozir xafa qilgan o'qituvchim unaqa qilmadilar. Chapta-sharta yuzimga aytib tashlardilar. Sen shunaqasan, shunaqa bo'lasan deb. Menga yoqmasdi. O'sha birinchi kursdan oramiz sovuq. Lekin hech qachon menga yomonlik qilmaganlar. Sitora, nima sababdan shu vaziyatga tushgansiz? Ya'ni shunchalik portlab ketgansiz. Sababi bor, tabiiy hol. Bor. Manchi
hammamiz ham insonmiz-ku. Uzr so'raganda qabul qilish kerak deb o'ylayman. Chunki hamma ham etapdan o'tgan. Mani yoshimdan o'sha ustozim ham o'tgan. Mani holatimdan o'tgan. Kimdir boshini egib uzr so'raganda kechirish kerak deb o'ylayman. Vaziyatni tushuntirganda men bitta narsadan juda qo'rqardim, ota-onamga shu institutdagi bo'lgan voqea bormasin deb. Yolvorib so'raganman. Nima desangiz roziman, ustoz. Ota-onamga jo'natmang, shu xat qilib jo'natardi deb bo'lgan vaziyatda. Men ota-onam bilmasdi, men ruxsat olib keldim yoningizga deganman-da. Bular shunaqa qilishdiki, institut qoidalariga rioya qilmagan holda, ichki qonun qoidalariga amal qilmagan holda ketdi qizingiz. O'qishdan haydalishga hujjatlar tayyorlanyapti deb yuborgan. Shu menga alam qilib ketdi. Yonimni ozgina olsa bo'lardi-ku. Boshida birinchi kursda mehr qo'ygan insoningiz keyinchalik o'zgarib bunaqa ish qilishi men ham o'shanga yarasha javob qaytarishga harakat qilganman. Dushmanim deb hisoblaganman o'sha ayolni. Yana bitta narsa o'rtamizdagi sovuqchilik dars o'tishlari yoqmasdi. Men boshqacha darslarni xohlardim. Sahnada yig'lab, qiynalish xohlardim. Balki boshqa yo'nalishga kirishim kerak bo'lgan. Qo'g'irchoq teatr aktyorligida qonoq bo'ladi ko'pincha. Men boshqacha narsani xohlasam, men tayyorlaydigan narsam ustozimga to'g'ri kelmasdi. Yo'q, buni olmaymiz, bu drama narsasi. Yo'q, bu narsa bo'lmaydi. Dars vaqtida ko'p kerakli narsalarga o'tib ketib qolardi vaqtimiz. Bu narsa bilan dekanga ham aytganman. Boshqa kafedra mudirlariga ham aytganman. Men qoniqmayman bu darsda. Menga aytishardi, ket institutdan yoki boshqa yo'nalishga o'tib ket. Men o'zim qiynalib, bir yil yiqilib, ikkinchi yil kirganman-da institutga. O'shalar alam qilib, hujjatlaringni tayyorlayamiz haydashga deganda portlab ketdim. Bir marta kirib so'radim, uzr. Uzr so'raganimda shunaqa javob oldim. Undan ko'ra tarsaga tushirgani yaxshi edi. Nima javob edi? Itni haydagandan ham battar qilib haydagan xonasida. Chiq xonamdan eshitishni xohlamayman seni. Umuman san bilan gaplashishni xohlamayman. Bu gapni kim aytyapti? Ustozim. Lola opam aytganlar. Umuman juda balanddan kelganlar, xo'rlangandek his qilganman. Men ham o'shanga yarasha baqirganman keyin. O'zimga mos bo'lmagan ishlarni qilgan sari odam juda johillashib ketarkanda o'ziga to'g'ri kelmagan ishni qilish. Janjal umuman xohlamaganmiz. Ko'tarilib ketganmiz ikkalamiz ham. Shunaqa janjal bo'lgan. Xunuk ayollar o'rtasida, ikkita ustoz bilan talaba o'rtasida xunuk janjal bo'lgan. Shu narsa bilan o'sha vaziyatdan chiqib ketdim. Juda katta xudbinlik deb o'ylayman, hech kimga tavsiya qilmayman bu narsani. Chunki insonni obro'sini qaytib olib bo'lmaydi-da, yo'qotgan obro'sini. Butun bilmasa ham ko'pchilik bilganda shu ish qilganimni. Lekin qilganman, boshqa yo'lim qolmagan deb. Vijdonim haligacha qiynaladi. Bu pastkashlik deb o'ylayman. Undan ko'ra uyimga o'sha uydagilar bilgani, menim shunaqa asabiy ustozlarim bilan janjallashib yurganimni bilgani yaxshi edimi? O'sha menga bo'lgan haqoratlar, to'g'ri kelmaydigan gaplar, balandparvoz gaplar menga umuman yoqmagan. Chunki boy aytganimdek, hammamiz insonmiz. Bir joyda tug'ildik, bir joyga ketamiz. Shunaqa deb o'ylayman. U kiyim, hayotda yashash, mavqe, martaba hech narsani hal qilmaydi. Ikkita kishi o'tirganda. Men shunaqa munosabat qilaman. Tepadan kelganlar qo'lingdan hech narsa kelmaydi. Sen sen talaba. Hech kim emassan deganda juda alam qilgan menga. Keyin men xudbinlikka o'tib ketganman. Siz shunaqa bo'lsangiz, men sizdan o'taman degan narsaga. Hammani yiqqanman. Juda. Ya'ni urush e'lon qildingiz bu insonga. Shunaqa. Lekin u inson aslida yomon inson emas edi-da. Shu menga alam qiladi. Quchoqlaganda his qilardim, onamday quchoqlardi. Sovg'a berganda ham boshqacha. Gap sovg'ada emas, lekin meni shunchalik e'tiborda. Yo'q, e'tibor ham boshqacha. Meni yaxshi ko'rar ekan-da, demak, deb yuragimga mehr kirganda o'shanda. Demak, shunchalik yomon ko'rmas ekan-da meni. Tilim juda yomon-da. Nimaga siz bekorchi gap bilan gapirib turibsiz, dars o'tsangiz-chi, deyapti. Bu hech kim aytmasa kerak. Ha, hammani oldida, kursdoshlarim oldida. Kursdoshlarim bilan berilib gaplashib, endi baribir lirik chekinish bo'ladi, boshqa bo'ladi. Xohlamasdim-da, nimadir yo'qotib qo'yayotganda, chunki kinolarga chiqib ketaman. Birinchi kursda kamida Dilnoza Kubayeva bo'laman deb kelganman. Shunaqa endi mehnat yo'q joyda hech narsa bo'lmas ekan. Harakat, mehnat, bilim, tajriba yo'q joyda
shu menga ta'sir qilaverganda alamimni boshqa narsadan olishga harakat qilganman. Menga shunaqa munosabat bildirdi deb dugonalarimga aytsam, haqqi yo'q senga bunaqa gapirishga. Kim umuman haqqi yo'q degan? Ya'ni dugonalaringizga hammasiga mana shuni yoqib, yo'q, noto'g'ri tushunyapsiz. Birinchi menga shunaqa qo'pol gapirganda, u o'zi 5-marta, 10-marta kirishimni iltimos qilib xonalarga. Men telefon xayolimga ham kelmagan boshida. Tashqariga chiqib dugonamga, yaqin dugonamga aytsam, nimaga yozyapmading ovozini dedi. Ya dedim, to'g'ri aytasan deb, uje ketib qoldim-da unga, to'g'ri aytasan, shunaqa chiqib ketasan vaziyatdan, mana seni choraing degan. Men chora yo'q deb o'ylaganman. Lekin aslida keyinchalik bilsam, ustozim kechirmoqchi bo'lib, shunchaki meni mas'uliyatga chorlamoqchi bo'lib, shu yo'l bilan tarbiyalamoqchi bo'lgan ekanlar-da. Men xato qilib qo'yganman bilmasdan, shoshma-shoshalik qilib. Xo'p dedim, bugun siz yana ataylab kirdim, o'sha eski savollarni berdim. Sal baqirdilar, o'sha boshida boshlangan gap keldi-da, haligi anaqa shaxsiyatimga tegadigan gaplar, alahandan kelib anaqa qilishlar bo'lmadi. Lekin o'sha yozib oldim. Unda hech narsa yo'q edi aslida. Dalil isbot yo'q edi. Bo'ldi dedim, keyin ochiqcha gaplashamiz. Siz bilan mana telefonim, oldingi yozilgani ham bor, hozirgi yozilgani. Sizga ko'rsatdingiz. Hozirgi yozilgani ham bor, aslida avvalgisi yo'q edi. Keyin uje asabiylashdi, bilganingizni qiling. Xohlaganingni qil, qo'rqmayman hech narsadan dedilar. Men o'ylaganman, rosta haydalib ketaman deb o'ylaganman. Ota-onam qay ahvolga tushardi. 3 yil kontrakt to'laganman. Kontrakt to'lasam oson emas baribir. Hech qayerda ishlamayman. Ota-onam ham oddiy savdogar. Kontraktni to'lashmas, kontraktni ota-onam to'lashdi, deydi. To'lashdi. To'g'ri-ku? To'g'ri, shunaqa. Keyin hammani yiqqanman-da, kafedra mudirlari, o'qituvchilar, dekanlarimiz. Xullas qo'yganman o'shani. Lekin bu ikkinchisi, ustozim o'ylaganlar birinchisidir. Bilmayman. Xullas o'sha joyga kelganda ko'tara olmadilar. Dalinalar chiqib ketdi. Men o'shanda yolg'on deb hisoblaganman, lekin odam yolg'on bo'lganda bunaqa yiqilmaydi-da. Bunaqa yerga, bunaqa ahvolda yiqilmaydi. Lekin bir tarafdan shaytonim sen yutding degan. Eng achinarlisi shu. Sen g'olib bo'lding bu jangda degan. U yerda ustozim ham bo'lmay qoldi. Asosiy dushmanim. Men hayot uchun kurash deb hisobladim-da buni, yashash uchun kurash deb hisobladim. Kechirgin meni kechir. Ustozim hech narsa demadilar, ahvollar juda og'ir edi. Chiqib ketdim. O'shanda qaytib kirib uzr so'rab, ustoz kechiring, tavba qildim desam, kechirardilar. Lekin men ustunman, men degan narsa bo'lar ekanda. Lekin shunga yarasha men hech narsaga erishmadim-da. Shunaqa o'zimcha naq qilib harakat, yomon inson hamchi bir narsalarga erishadi-da ma'lum vaqtga. Lekin men yomon bo'lsam ham, yaxshi ham bo'lib yashab, yomon ham bo'lsam ham erisha olmadim. Chunki hamma narsa shu bilmayman nimaga borib taqaladi. Ba'zida hozir ham bilmadim. O'sha hozir ham shunaqa muammolar bo'lsa, balki yana ko'tarilib ketishi mumkin. Inson insonga bunaqa muammolar balki mendan boshlanib, keyin o'kishidan qaytgandir. Men birinchi tarsaga tushirganman gapim bilan, keyin ular qaytarib shunaqa bo'lgandi. Asablarga o'ynagansiz. Hammamiz hozir asabda yurgan odamlar biz. Shunga o'zlarini biroz boshqara olmadi, lekin bu tabiiy narsa. Bunaqa qilishim xafa bo'lishimiz kerak emas deb biz. Bunaqa qilishim kerak emas edi. Chiqdim de, o'sha butun umr o'zim yuragimga, o'zimga nisbatan hurmatimni yo'qotib, lekin o'sha vaziyatdan chiqib ketdim. Ustozim keyin aytdilar menga. Anchadan keyin. O'shandan keyin qaytib kirdim, uzr dedim-da, biroq yolg'onda ekanmiga. Chiqib ketdim. Shu bilan meni ballarim qo'yildi. O'sha bir hafta borib kelganim sababli ekanligi aniqlandi. Anchadan keyin meni bolam bor-ku, bolam yetim bo'lib qolsa nima qilardingiz dedilar. Meni o'ylamasangiz ham bolamni o'ylang, bir kun siz ham ona bo'lasiz. Siz ham ustoz bo'larsiz balki. Bitta qarg'ish meni bilmayman. Siz ham ilohim o'qituvchi bo'ling. Sizga ham o'zingizni talaba tushsin ilohim. O'shandagina biling dedilar, boshqa gapirmadim. Ilohim o'qituvchi bo'ling dedilar. Xuddi shunaqa talaba tushsin. Dardli so'zlarni aytibdilar. Shu paytda dugonalaringiz, do'stlaringiz hech kim sizni to'xtata olmadimi? Unaqa payt, o'sha paytlarda bir yil avval yonimda hech kim yo'q edi. Dugona, do'st, hammasidan nima deydi? Pichoqlanib qolgan. Yo'q, pichoq urishdi orqamdan.
Men belki o'zingizdan boshlanadi-yu, sal qo'pol gapirib, sal yo'q, o'zim bilan o'zim bo'lib qolgandim-da. Nimaga 3-chi kursda o'qiyapman? Nimaga ko'tarilmayman? Nimaga harakat qilyapman? Bo'lmayapti. Spektakllarda o'ynayapmiz, olqishlarni olyapmiz, gastrollarga boryapmiz. Nimaga? Hech bir moddiy tarafdan yoki sabr bo'lmaganda. O'sha Xudo o'rtada qo'ygan taraf shu bo'lsa kerak. Sabr, qattiq mehnat bo'lardi, lekin sabr bo'lmagan. Natijani kutishga sabr bo'lmaganda. Bitta Muhammad Yusufda she'rlari bor. Uzr she'ri. Shuhratga o'ch bo'lsam kerak, men gumroh deyiladi boshlanishida. Ana shunaqa bo'lsam kerak mana. Yolg'on bo'lsa kerak, dilda nolam ham deydi. Balki mana eng yaxshi ko'rgan, unchalik yaxshi ko'rmasdim, shu hurmat qilganlar, to'g'ri gaplashib, yaxshi ko'rgan o'qituvchimni shunchalik ahvolga soldim, shu dilimdagi narsalarim ham yolg'on bo'lsa kerak deb shubhalanib qolaman. O'zim bilan o'zim qolganda. O'sha paytdan beri bugungi kungacha vijdon azobidasiz. Undan ko'ra nima bo'lsa ham o'qishdan haydalib ketganim yaxshi edi, bilmayman. Keyingi hayotimni ko'ra olmadim-da men. O'qishdan haydalsam nima bo'ladi? Balki irodasizdirman. Ustozlarim birinchi kursdan shu tilim yomon bo'lgani uchun hamma yoqda ham kamchilik bo'ladi-ku. Men ham hozir sizga kamchiligingizni aytaversam yoqmaydi-ku. Men o'sha kamchiligimni aytib tashaganman. Siz mana shunaqasiz. Mavdomlar darsga kirsa, ichkaridan qulflab telefonlarni o'chirib dars o'tadi. Men ko'rganman, eshitganman, xohlayman o'shunaqa o'qituvchim bo'lishini deganman. O'qituvchidan ko'p narsa talab qilganman. Shaxsiyatiga birinchi man tekkandirman balki, bilmayman. Chunki o'zidan boshlangan. O'qituvchimni biz kontrakt to'lab o'qiyamizmi? O'tish kerak o'sha darsni deb o'ylayman. Men dekanga ham borganman. Rektorga bormaganman, haddim sig'magan. Chunki nimaga? Harakatlarim besamar ketyaptimi? Men harakat qilsam yerga urishyaptimi? Orqaga anaq qilishyaptimi? Sen hiç kaçan ko'karmaysan degan. Menga bitta o'qituvchi aytmagan buni. Juda ko'p o'qituvchi aytgan. Men faqat fikr doiram tor bo'lgan. Bu yerdan emas, ko'chadan harakat qilsam bo'ladi, syomka, boshqa narsa. Bo'lmaganda. Men institut yotoqxonasida turganman. Ertalab 9 da dars boshlanardi, kechqurun 9, 10 gacha, 11 gacha dars bo'lgan imtihon paytlari. Birinchi kuratorim 1 yil dars o'tganlar, mazza qilib, yig'isig'i bo'lsa ham, qiynalib bo'lsa ham, o'sha nima deydi? O'sha darsni keyin o'tmadik 3 yil. Sen zo'r bo'lsang, men sendan zo'rman degan narsani isbotlagim keldi va isbotladim deb o'ylayman. To'g'ri, bu yomon tarafga bo'ldi. Hayotda boshqa narsa bilan chiqishim kerak edi. Hali niyatlarim bor, orzularim bor. Menda tanish bilish yo'q, menda pul yo'q. Menda achiq til bor faqat. Yaxshi gapirdingiz. Pul yo'q, lekin achiq tilim bor. Bo'lmasam keling, hozirgi ya'ni 2 soat vaqtim bor ekan bugun. Shu vaziyatdan foydalanib ustozingizni uylariga borib ko'rsak, faqat uni bilishingiz kerak. Balki o'qish endi hozir onlayn orqali o'qilyapti, balki uyda bo'lsa kerakdir. Sal ayyorlik qilib. Bo'lmasa buni hal qilamiz. Men menga aytganlar, sen onang bilan hech gaplashmadim. Onangni bilmayman, bir xabar ham olib kelmaydi. Boshqa kursdoshlarim hammasini onasi bilan ko'rishganlar, gaplashganlar. Men ota-onamni ustozlarimga yaqinlashtirmasdim-da, chunki haqiqatlarni aytib qo'yishmasin ota-onamga deb. Shu rahmat aytishni xohlardim, faqat shu onam bilan uyingizga boraman desam-chi, bo'larmikan shunaqa qilsa? Men uyimga borib, onamni sizga ko'rsatmoqchiman. Aytgandingiz-ku desam. Balki bo'lsam qo'ng'iroq qilib ko'rasiz, shunga qarab keyin yo'lga tushamiz. Thank you.
Assalomu alaykum. Ha, mamma. Uzun bir zada kılayım mı? Milli kanaldan, meni keçir dasturdan, kanadan izleyip gendik. Yani oyizden öyüler getirdim. Ha, onamla öyüler getirdim. Hapı boyunca, bir işgeri getirdim. Prost. Şabırtıyız, bize gümür acatçı geldiler, siz tarafa. Hazır, cüde bir nokulay halette. Ya bu şahbe fal, hiç yaman o, hıcalat bu mi? Başka otursayım bana. Çünkü böyle kelaman digerlerine bize sen uyda iş kuvat kendi şimdi. Nokulay anaka halette koyduyla hazır bana. Ayrım sebeplerini bilemem. Demek ki buna kadar müracaat kuvat gelerini sebebi ben Uzbekistan Devlet Sanat ve Madaniyat İnstitü'de uktucu bu işliyim ve bula mana shogirdim 4 yillik o'quvchim bo'ladilar. Nimaga yig'laysiz? Endi oramizda sal xarakterlari og'irroq bo'lgan, juda ko'p muammolar olib kelganlar, lekin shunga qaramasdan ishlaganmiz. Bitirdilar, mana xudo xolasa boshqa qildilar. Endi men sababini bilib turibman nimadaligini. O'tiringlar, juda bir noqulay vaziyat. Mani kechiring. Men Sitora, men sizga o'sha paytda aytganman, men sizni kechirdim. Siz xotir olmang bu narsadan deb. Hozir nimaga bunaqa murojaat qilganlar to'g'risi men o'zimni kechira olmayapman. Yo'q, men endi bilasizlarmi, mana o'qituvchilik juda ham qiyin kasb hisoblanadi-da baribir. Juda har xil oiladan anaqa bolalar keladi. Ularni har bittasi misol uchun kursda 10 ta bo'lsa 10 xil xarakter, 10 xil yondashuv bo'ladi. Har bittasiga o'qituvchi o'zini podxodini qiladi. Boshqa to'g'ri, sal bitirgan kursimda sal nima desam, degan xarakteri og'irroq talabalar bor edi. Shunga qaramasdan, lekin men o'sha paytda aytgan edim bu o'quvchimga, bo'ldi, o'tib ketdi bu narsa. Men sizni kechirdim, Sitora. Hech o'ylamang bu narsani, chunki baribir yosh-da bular. Agar bizga yoshi kattalar sal bularni tushunib, yo'lga solib, bularni kechirmasak, ertaga bular o'zligi tushunishligi kerak xato qilganlarini-da. Shuning uchun men o'qituvchi sifatida, pedagog sifatida va o'zim ham onaman. Ona sifatida men bularni kechirdim, chunki menda bular kursda 10 ta bo'lsa, bir 10 xil bula, shuning uchun rang barang talabalar bo'lgan. Kechirgin meni kechir. Bilish shunchalik xafa qilsam ham bo'ldi, o'zgarmaydi unaqangiz. Menga. Lekin bilaman, yuragingizda qolib ketgan, kechirmaydigan qilib hammani oldida xafa qilganman. Yo'q. Men o'rningizda bo'lganimda balki yuragimga g'alizlik bo'lib qolar o'sha insonga nisbatan. Yo'q. Endi siz noto'g'ri o'ylayapsiz, Sitora. Men sizga o'sha paytda aytganman. Men sizni kechirdim. Xafa bo'lmang, bo'ldi, уже unutilib ketdi. Men просто bitta narsani aytaman. Bu to'g'risi bu ko'rsatuvni kamdan kam ko'raman. Bir ko'rganimda to'satdan kam boshlovchi sizdan ko'ra tanib qoldim-da men to'g'risi. Hozir bizda shunaqangi vaziyat, onlayn darslar, boshqalar ishimiz juda ham ko'p bo'lgani uchun to'g'risi televizor ko'rib o'tirishga ham boshqa qilishga ham vaqtimiz yo'q-da. Shuning uchun tez-tez ishimizni bitirib, institutga boramiz orasida. To'ldiriladigan hujjatlar bor, boshqalar bor. Shuning uchun yugur-yugur juda ham ko'p-da. Hozir bular onalari, onam bilan kelyapman deganlarga endi yoshi katta odam shunchalik Buxorodan endi men indamay ketishim bo'lmas, endi juda kattakonlik bo'ladi. Har holda 4 yil tarbiya berdim. Har holda qo'limdan kelganicha mutaxassislikka shu ertaga yo'lini topib ketsin degan maqsaddan. Bizda shunaqa narsa borki, mana ustozlar aytadiki, yaxshi aktyor balki bo'lmasligi mumkin, lekin yaxshi bir inson ertaga elga, vatanga, umuman oilaga sadoqatli, mehrli, bir o'z kasbini qanaqa yo'l tanlashidan qat'iy nazar, o'z kasbini mutaxassisi bo'lib, o'sha yaxshi ko'rgan mutaxassis bo'lishi kerak deb ustozlar bizga shunaqa etib tarbiyalashgan. Men ham xuddi shu narsani talabalarimga aytaman. Shuning uchun men bildim nimaga bularnaqa to'g'ri shunaqa vaziyat bo'ldi. Nima desam ekan, sal xarakterlari eshitmaydilar, boshqa qilmaydilar. Kursda ham sal
namadiylarni to'polonchi talaba qizimdan bo'lganlar bular. O'zlari ham juda ham yaxshi biladilar. Bu to'polonchi talaba qizlarim uchtagina bo'lgan. Bir-biridan ajoyib, bir-biridan bir xarakter o'zgacha bo'lib, lekin shunga qaramasdan har bitta talabani kursda o'zini o'rni bor. Misol, bular ham kimi qolsalar telefon qilib qo'ng'iroq qilib so'rardim. Nima bo'ldi Sitora? Nimaga ketib qoldingiz? To'g'ri, bizda shunaqa narsa borki, biz kurs, men kurs rahbariman. Men har bitta talabaga javobgar shaxsman. Nimaga kelmaganligini bizdan rahbariyat so'raydi. Men albatta bularga telefon qilib, bular ko'p uyga ketib qolardilar, so'ramasdan yoki shotda bo'lsalar ham, yo'q ustoz, men nima deydi, boshqa yoqda edim deb yolg'on gapir. Eng qizig'i yolg'on gapirganlardan keyin shunday yo'limdan chiqib qolgan kunlari ham bo'lgan. Lekin mana shunaqa anaqa nima deydi, odatim bor. Men hech qachon bitta talabani ikkinchi talabani oldida izza qilmayman, chunki har bitta insonni o'zi shaxs. Uni obro'sini kursda boshqada anaqa to'kib qo'ysam, ertaga boshqa kursdoshlari hurmat qilmay qo'yishi mumkin. Shu narsani men inobatga olgan holda har bittasi bilan, chunki bizani san'at va madaniyat institutida shunaqangi nozik tabiatda, bularga juda o'ta podxodni yaxshi qilish kerak-da, ruscha aytganda. Shuning uchun iloji boricha ko'yinligini ko'rdi, xaf to'ri xafi bo'ldim o'shanda. Haqiqatdan ham xafi bo'ldim. Shunchalik xafi bo'ldimki, mazam bo'lmay qolib, mana shunaqa darajagacha borgan. Keyin vaqt o'tgandan keyin keldilar, uzr so'radilar, men o'shanda aytdim, Sitora, o'tib ketgan narsa o'tib ketdi. Keling, u narsani o'ylamaylik-da, hamma narsani boshidan boshlaylik dedim. Boshidan boshlaylik. O'ylamaylik eski narsani, chunki eski narsani o'ylasa yangilanaveradi. Men yomon ko'raman. Men sal ruslashganroq tarbiya ko'rgan insonman-da. Men o'zim o'zbek bo'lganim bilan men ruscha tarbiya ko'rganman. Shuning uchun eski narsani shunday yig'ishtirib bo'ldi, yopildi, bo'ldi. Kelajakni o'ylash kerak. O'tib ketgan narsa o'tib bo'ldi, uni narsani o'zgartira olmaymiz. Shuning uchun undan ko'rasi yaxshi munosabatni tiklab, faqat oldinga intilib shunaqa qilishimiz kerak. Shuning uchun men o'zlariga ham aytdim, Sitora xon, men bularni Sitora Bonu deb chaqiraman. Erkalatdi. Telefonimda ham shunaqa chiqdi. Xarakterga ega bo'lgan talabalar. Men Sitora Bonu deb saqlanib chiqib qo'yganman. Hozirgacha mana telefonimni olib telefon qilsalar ham o'sha Sitora Bonu bo'lib chiqadi. O'zlariga ham yaxshi, chunki yomon desa yomon bo'lib ketaveradi. To'g'ri. Insonni yomonsan, yomonsan. Men seni yomon ko'raman desa, o'shunaqa bo'lib ketaveradi. Inson har doim kechiruvchi bo'lish kerak. Ayniqsa o'qituvchi bularni baribir o'zimi bag'rimga bosib, yaxshi gapirib, shunaqa qilsa, bular o'zini yo'lini topgan. Mana xatolarini tushunibdilar. Shunchalik sizlarga ham mana shu jamoaga, butun O'zbekistonga endi shu narsani anaqa demak, xatolarini tushunibdilar. Men yana balki kursdoshlaringiz ham ko'rib, voy deb hayron bo'lishayotgan Sitora, men sizni kechirganman o'sha paytda. Umringiz uzoq bo'lsin. Tanlagan yo'lingizdan hech qachon adashmang. Inson qoqiladi, yiqiladi, lekin hech qachon tanlagan yo'lingizdan adashmang. Eng asosiysi ota-onangizni yuzini yorug' qiling. Ota-onangiz sizni rohatingizni ko'rsin. Voy Sitora shunaqa yaxshi mutaxassis bo'pti deb orqadan eshitsam, o'sha narsani o'zi men uchun bir olam baxt. Kelib, tam nima deydi, tabriklash shart emas. Menimcha bu hamma o'qituvchiligi tegishli xususiyat, bu telefon qilib, ustoz, men shunaqa yutuqlarga erishdim deb mana shunaqa desa, har qanaqa o'qituvchi ham bu narsadan quvonadi. Sababi bir paytli polaponlarday kelib, 4 yil bularni urushasiz, yo'lga solasiz, to'g'ri yo'lni ko'rsatasiz, qoqilishadi. Qoqilsang, mana men qoqildim-ku deydi. Yo'q, qoqilsang ham turib changingni qoqib tashlab yana yo'lingda davom etaver. Chunki san'at sohasi, bularni tanlagan sohasi juda qiyin soha. Bu narsa hech kimga aniq nima deydi, sir emas. Shuning uchun hayotda qoqilsangiz ham o'rningizdan turib
yo'lingizda davom eting. Hech qachon bu narsani o'ylamang. Mani bunaqa surprizga yo'liqtirib, men to'g'risi va juda hozir anaqadaman, nima deydilar, shokovi sistemaga tushib anaqa qoldim. Sog' bo'ling Sitora. Men sizni o'sha paytda kechirganman. O'yla men bu narsani, men sizni kechirdim. Sog' bo'ling. Mayli. Hech ham o'ylamang, bo'ptimi? Voy toba. Men bunaqa qilasiz deb o'ylamadim. Bu meni kechir dasturi edi. Men bilaman. Kechirim so'rash uchun ilk qadam juda og'ir bo'ladi. Kimdir kechirim so'rashni astoydil xohlasa, Lolaxon, ammo jur'at qila olmasa, unda biz birgalikda uddalaymiz. Albatta. Hayotingizda esda qoladigan talabalardan bittasi mana shu Sitora bo'ladi. Sizga rahmat. Meni kechiring ustoz. Men yoshlik qilgan ekanman. Men tunda tugun bo'lib turgandi-da. Endi xudo xolasa yengil his qilyapman o'zimni. Rostdan kechirdingizmi? Albatta, Sitora. Men sizni voy tobay. Men sizni yaxshi ko'raman, Lola opa. Men sizlarni hammalarni yaxshi ko'raman, Sitora. Hech qachon biror insonni ko'nglini og'ritmang. Chunki o'sha inson sizni kechirmaguncha Alloh ham sizni kechirmaydi. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf. Sizdan kechirim so'ramoqchiman. Mana 3 oy bo'ldi. Ha, ko'mirash dedim. Xo'p, men sizga xos chaqirib beraman. Ular ataylab mana shu yerda ishlashimni bilib, meni ularga xizmat qilishimni xohladilar. Meni sharmanda qilish uchun, meni g'ururimga tegish uchun. Ofitsiantkalarga baba boshqacha ko'z bilan qarashadi. Kechirimingizni bo'ldi, qabul qildi deb hisoblang. Ular tushunmanglar, men oddiygina qizman. Boshqasi bormi yoki? To'g'risini ayt. Men ishonmayman Rano opa. Bunaqa tasodiflar hayotda bo'lmaydi. Kechirgin meni kechir.